Don't lie to me. Oh, baby, I've been thinking about it. You know that I've been dreaming about it. I'm gonna fix you from scratch. Got me flying high, right where you want me to. Watch it, watch me burn. Right where you want me to. Dim the light, my lullaby. Touch me now, stop pretending. Watch me burn. Headlight, hold tight. No, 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 no. Oh, baby, you know I've been thinking about it. You know that I've been dreaming about it. You know the deal. Don't make any promises. Promises. Got me flying high, right where you want me to. Watch it, watch me burn. Right where you want me to. Dim the light, my lullaby. Touch me now, stop pretending. Watch me burn. Salomatlik, to'ylar qutlug' bo'lsin, yoshlarim qo'shiq qarisin. Ancha muborak, yaxshimisizlar hammalaringiz, doimmisizlar? Divided, close together on different sides of this. Trying to line up, just can't find the missing pieces and the glue that we would need to intertwine again. So goodbye again to the one that I relied on the most. In the moment, wish I tried when you were leaving. Hate that I gave no reason. We should fight for this. Now there's an empty space on your side of the bed that I filled it with strangers. Since you left, I've been running in my sleep just to find you in my arms. I keep on holding on. Jiydirim. Kuyovga jiydirim. Checha. Menga ozroq bering. Nondayam, nondayam. Bo'ling, bo'ling. Можно, ko'rmasalar kirgizlar. Ikkovga az. Kulağım bari arkada. Og'zida qolib ketamiz. Alıb ötküzmə. Allah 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 yapalım. Shokoladdan bo'ling, ikkovga ozroq ozroq. Hayatlar şokoladda şirin bulup жүрсін gençlerden. Donay. Donay. Evet. Gel. Alın çiçeği ama zaten al todalap çık git. Fatih işten kalan 50 lira. Çıkıp dertten kim davay 50 lira. Sebet üçüm cakçı diye. Sebet üç kaldı. Sebet üç yaptım. Ya hem şey var oğlum. Havadan geliyor. Hayır bizim devlet. Bizim devlet tarafta var. Davay çözüm. Aynen kurtarkan. Aynen bizim kurtarkan. Chimildiqqa Biz turib o'tiraveramiz işte. Kim bana birer bular? Oyna qara davlat qiladi. Birinchi aynan qara tutmalimiz. Ana bak bu dakika. Aynan qara ikki bilan qarasan aynaga. Aynaga ikki bilan qarachaman. Unda birinchi kuyov qarag'aysin. Ha, kuyov ushray ekan. Kelin ushray ekan. Kuyov ushray. Kelin emas. U taraf ko'r. Oyna qarasan. O ammasiga ko'proq tayinlansa, qo'ydi ama. O'zim beraman. Qon ammasi qon. Qizildan chiqarilar, dollardan chiqarilar bo'lmasa. Chapan kiydirib chiqib bering. Ammasi o'zi. Oshnaga bo'lsa ham yaxshigina. O'g'il. Qarasang, kuyovimizning beli musht ekan. Uzvamang. Beli qattiq bo'lsin-da. Man jedirib kelman. Qo'llar qo'lli bo'lsin. Endi qismay turing, iynani ham jama qiling. Singlisiga ham endi. Jipak o'tkarar ekanman. Сұрайсың нарғы жеке өтіп тұр. Na, unda men eshak qaraysan. Yukon qo'shib O'ng taraf, o'ng taraf. Shunday bu. O'ng taraf. Cheyizda ham shunday berib o'tiring endi. Qo'shib mi? Buna kiramiz, buna kiramiz, o'g'il. Buna kiramiz, kiramiz. Yo'q. Orqasi o'tib chiqsin. Bo'ldi, bo'ldi, bir o'tkar bo'ldi, tikmaka kerak yo'q. Jibi qoldi. Evet. Qani? Qon singlisi, qon singlisi. Yashang bachalar, yashang. Mana oshnalar konkretно. Ya bir ikki oshnasini kirgizib bo'lmaydi. Endi boshqa arim-jirimiz Bo'ldi endi, chimildiq Balandda tutmaymiz, ko'rib turibmiz ular. Bo'ldi. Bir tane mi? Al. Men ham bir Al. Tamam ochag'ingizlar endi. Tasdan chiqib ketadi bu hozir. Bo'ldimi? Valizadan bermang ale. Valizlar itiraf kitab. Valizalar bermang. O'zi tashib olmasa. Ertan rasadamiz. Bularning o'zi albatta. Bo'ldi, endi chiqamiz-da. Ketdik. Valizatlarni oldi. Valiz keldi. Chiqsin chiqingizlar. Sıray tut bir yoqdan bir zatlar. Ay, meni ayaqqabim. Oyoqqap yo'q. Kelinimizning tuflisi bor, pardon, kuyovniki kiramiz. Burada ayakkabı. Bunga ruxsat nima emasdir? Siz Hiç yerga. Hattodan ushlab keldik. Poz verin. Ha. Oldu mu eşit? Şimdi oturalım. Amin. Toylar kutlu olsun, yurtumuz tinch olsun, yaşları qo'sha qarasin, canları sağ, ömürleri uzak olsun. Mana shu yerda o'tirgan hamma ag'ayin, qarindoshlar, oshna, do'stlar canları sağ, ömürleri uzak olsun. Mana shunday to'ylarda, yaxshi kunlarda qatnash kerak. Belo betleri, xavf batırda Xudoning o'zi, Allohning o'zi asrasin. Bo'ldi, men qarnimni turma ketaman. Chicha, shilqitlar. Nima sizga? Ha? Ey, bilma. Bor, bor istakanda. Kamerada tushib. Hammalaringizning to'nlaringiz ham qullu bo'lsin. Endi olsa to'nni yuvingizlar. Ozdırgan can sağlık olsun, ağzı ömürlük olsun. Yaşlar qo'sha qarsin, canları sağ, ömürleri uzak olsun. Xudodan nima niyat qilsa, niyatlariga jetsin, nasib bo'lsa. Mana shu yerda ag'ayin, qarindosh, oshna, do'stlar hammasi jonlari sog', umrlari uzoq bo'lsin. Mana qilgan xizmatlar, to'ylarda qaysi nasib bo'lsa, jonlari sog' bo'lsin. Mana shu xudo qilashilgan 1000 yillik bo'lsin, nasib bo'lsa, nima niyatlar bo'lsa, niyatlariga yetib, qatnashiga ayrilmasin hech. Tomoqlardan toldim o'tsin. Açsa toldim. İyi bunu toldi. Bugün de toldi. Bor, oshnalar 11ga kechga joyga qolmasin. Gelmaydi heyecan. Kesini kechga dağıldım. Bundan soğuk bir tane var, şundan altı bir tane. Bundan altı. Çekin böyle. Biz shunday shunday qilamiz. Chunki biz jamoaga ketamiz, ko'rilmaydi. Suv aylanib keladi ko'ngillariga. Bir soatda ketmaydi. Aylanib bunlar aylanib ketadi, aylanib ketadi. Yo'q, bizga yaxshi, ular o'zlari ham yaxshi qaytardi. Meni aytayman. Mana niyatlarni ham aytdik. Aytdingizmi? Aytmayın, tağası, katta tağası. Alın sağ salamatlık olsun. Jiyan bilan kuyovim baxtli bo'lsin. Nima deymiz? Dasturxon ochiq bo'lsin da shular. To'y deb qo'yamiz. Og'ziga jon sog'lik, og'zi berlik. Mana Inur ukamiz bilan Xudo kelinimizdan qo'sha qarib, bachchani nevarani bo'lib yursinda, nima niyat bo'lsa niyatiga yetib, nasib bo'lsa shu berdimizni tutmasdan shu kerakda. Qora qatnashimiz uzilmasin, ko'payaversin. Ushlab tura tura uchib ketdi. Ay. Tushiradi. To'rtta keshyapti. Kengizlar. Shunday gap o'tkazgan. Tishdan Gönder gelsin. Şu yo'q mu bo'sh? Bo'ldi, bo'ldi. Клубника. Yana bir qaytadan ziylatding. Ozib qoldi. O'tirayotganlar o'tirsin. Aylanma olib ketayotgan bo'lsa. Yana bir aytamiz. А я все думаю о ней, о ней, о ней. Нет никого не родней, родней, родней. Она ярче огней, огней, огней. Чувство светит по ночам, по ночам. Среди старых аллей, аллей, аллей. Гуляю, думаю о ней, о ней, о ней. И когда ты придешь ко мне, а тебя не отдам, никому не дам. Новое утро, новый рассвет, новый день. Тебе рядом нет, новые мысли, новый мотив. Пишу о тебе, вдыхая никотин. Друзья позвали к себе отдыхать. Все равно нечего терять. Baxtli bo'lsin, o'zlaridan o'nib o'ssin, itoati to'la bola, tegani to'la mol bo'lsin, baxtli bo'lsin. Amin. Toy bugun bo'laling shod bugun, qayg'ini yod edeling bo'ling shodiyan. Tant edin qoldirib elleri, qaynadıp dilleri aydın aytalin. Üstün başında her kim, bize deysinler dünyada bahtlı yaşlar. Öğlenyen senin çıkyan gıyıp giriliyor toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy kutlap gelin toyumuza yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy, elimiz berip ele gel bilece balık kurulu. Vay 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 vay. Nazir aydınlar aytsın, Sadıyan sağlar çalıp hezil bersinler. Hani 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 mihmanlar durmasın, aylanıp kuş tepsin, lezgin oynasın. Üstün başında her kim, bize deysinler dünyada bahtlı yaşlar. Öğlenyen çıkyan gıyıp baralıyor toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy kutlap gelin toyumuza yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy, elimiz berip ele gel bilece balık kurulu. Vay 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 vay. Öğlenyen senin çıkyan gıyıp giriliyor toy mekana. To the incense and the distance and the light, we set fire to our bedclothes in the night. For all I knew is we'd be alright. Broke in two, I just left this too soon. And if I had it all to do again, then I'd hold every second with you and never let it end. 'Cause I was wrong, and now I see it right. Should've walked through the storm just to see what's on the other side. Now I'm older and I'm wiser, and it's true. I'm no better and I'm no stronger without you. And in the darkness between sunset and the rising moon, I just left this too soon. And if I had it all to do again, then I'd hold every second with you and never let it end. 'Cause I was wrong, and now I see it right. Should've walked through the storm just to see what's on the other side. It was always you. It was always you. It was always Kolay kolay mı kolay? Hasan, so'q qo'yinglar. Şampuan içmeyen var mı? Damadı ver damadı. Surat tamam. Suada düşecek var mı? Aldık onu men aytayın. Aldık. Kim düşe, kim düşen oldu? Sonra uğradır bana. Toz aytalı, toz. Ay dostlar ne murtak şu kattalga. Düşenler suratın yanına geçsin damatlı gelin yanına. Toz aytya, toz aytya. Ahmet. Keyin dostlar şurada zamin olsa, keyin dostlar mınalar desin. Ya şapsal açın. Ne yaqda desin. Qora paltini yegan. Ular joyiga keldi. Tamam. Kim aytya tost? Yaqindan aytsangiz. Aldık can sağ olsun. Elmurat, Gulay, bahtlı bunlar. Nasibda eng yomon kunlar ham shunday bo'lsin. Kalaska bizdan ne berasizlardan da. Uraldan bir qo'shchashdi. Ural, Ural o'rtaga chiqdi. Boshda havoc etmay. Ural Murat, kelin bahtlı bunlar. Nasibsa Nima deydi? Eng xayrli oilalarning biri bo'lingizlar da. Enalaringizga, otalaringizga bir xayrli kuyov, xayrli kelin bo'lingizlar. Ağızlar. Men ham bahtli. Uraldan bahtli aytgan kim bo'lsin? To'ylar to'y qolay. Aytma so'zlar shunday bo'lsa. Tostlar bitsin düşezi. Bular değil. Tost bitti mi? Tamam. Öyle. Niye böyle oldu? Ay bular unutturma kaçakmakka meraklı. Sığdır var mı? Seyredin Aliya. Seyredin bir küç. Yine oraya da. Bir küç. Qaytadan tushiraman, qaytadan gaplab qoldim men. Qaytadan mı? Gaplab qoldim. Ha, neyse sen diyelim olsun. Aliya. Men bir ko'zim do'ng qolib qoldi. Qaytadan tushirim bo'lmay. Allah. Ay 2-3 kelin keldi ketayga endi. O'shada Qarashtirib oldu. Boramiz deb. Shuni surtib tushirganingizda qarash. Hech kim yo'qmi hali? Yo'q. Pastlayni kazak men ham Qoladi. Seyredin Aliya. Men telefon yetishib Baya. Anne seyredin Aliya. Dur bir dakika. Yaman Telefonunu tushirdim bir. Ural. Ural. Telefonni tushirdim. Telefonni tushirganimda Roma. Anne. Selamun aleyküm. Aliya. Aleykümselam. Qanday Aldık mı şeyden? Bana seyret, bana seyret. Seyret. Aliya. Hop. Bir minut arayman. Ural tushiring, Ural. Qarash, qarash. Bu yoqdan keyin altdan ham Ay, shuni qarasam tushak bu damay. Chirin, siz chirin. Ural tushirmaydi. Anne. telefon tushiring. Ming olmaydi. Ye. Ha, Ural. Tam bir to'p qo'yapsiz. Bugün görgel neceli. Коснись меня нечаянно. Расскажи мне, что отличает нас. Все в огне, твои глаза. Целый мир, как Нарния. Пропаду в них до темна. Ты посмотри на меня медленно. Буря, буря за окном. Не войдет в наш дом. О, буря, буря за окном. Но я слышу твой голос, твой самый нежный голос меня спасет. My baby, I love, my baby, I love your voice. Oh, my baby, I love, oh, my lady, baby, I love, oh, my baby, I love your voice. Oh, my baby, I love, oh, my lady, baby, I love, my baby, I love your voice. Oh, my baby, I love, oh, my lady, baby, I love, oh, my baby, I love your voice. Oh, my baby, I love, oh, my lady. Bir duşupdur iki deli, bir yaşıp bir yanım eri. Seni taşır iki yeli, olamardı köpün yüreğindeki. Gelecek misin yana eli tegin o, gürlepsen men tüpünün içine o. Islemesen gözün içine o, yeni kötünçün anın gazetine o. Näme? Oýun edýänlerin öýdýäňmi? Özüme mesele gözlemesene yanmana. Doğrunu bilek yamanlamasana bolmana. Artık maçakıl gerek däl meni duymana. Ýaltan ýaňy senki dogry diýmäne. Gelecek misin ýene eli degin o. Gürlepsen men tüpünün içine o. Islemesen gözün içine o. Ýene kösençin anyň gazetine o. Näme? Oýun edýänlerin öýdýäňmi? Aybek! Aybek! Var 12 do'st. Qo'ydi endi. E sen chatoq ekansan ha, kelin bilan suratga tushib oldi. Ha, turmadi uyda. Ha. Bo'ldi endi. Chechakmi aytganmiz? Yo'q, chechma. Uyga chechma. Qani chapan, yelamanning kassi nima chapan? Yelamanning chapani qani? Voy. Mana, mana, mana. Man. Tuting buni siz. Hammasi mana shular. O'tiringlar ikkoving. O'tiring ikkoving. Bismillahirrahmanirrahim. Can. Og'rig'ini qiz, og'rig'ini kelin, og'rig'ini kuyov bo'lsin. Og'rig'ini. Ha? Aslan jirga qo'yamiz. Ay, qo'ya bering iloji. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqa. Nasip bo'lsa, og'zingizga to'ylarda o'tkazib, qo'sha karib yursin. Bismillahirrahmanirrahim. Qani kuyov, qani. Bismillahirrahmanirrahim. Kel qizim. E mana. Nasip bo'lsa shu. Jonig'ana kuyov bu. Oz beradi, ko'p beradi. Qani? Kuyovning oshnalari qani? Kuyovning oshnalari qani? Qizlar, hammalari nonidan tatingizlar, hamma tatmali. Do'stlar bering, birinchi do'stiga, do'stiga. Do'sti yoqda, Qaysi do'sti? Betini ko'rkansiz, Qaysi? Yoqda, yoqda, yoqda. O'tiramiz qarang. Hay, do'sti qani? O'zing. Bak, qo'y. Hammalaringiz ongizlar, mana shundan tatmali hamma. Magar, magar. Mana. Ma, yelaman oshnalarga oshirib jur. Mevadan bering. Mana mevadan ham ongizlar, ey, birov birov bo'lsa ham tatingizlar nan. Arama endi. Oshnalar ongizlar nondan. Oldi. Bular bular hammasi oldi. Nondan oldingizmi sizlar? Menga bering. Biraz. Biraz. Tamam. Kim olsa olsin ol. Bering. Nondan ham bo'laman lekin. Bo'ldi endi shunday. Amin ey. Birinchi bilan kelinimiz ham xush keldi. Nasib bo'lsa qo'shamidan qo'sha qarisin. Xudoyjonim tuqqani oltin bo'lsin, qo'sha qarisin. Xudoyjonim parvardigor egam eng baxtli mashg'ullardan bo'lsin. Nasib bo'lsa oyo dushimni kelinlar bo'lib, umri uzoq bo'lib, bovi bekam bo'lib, ulug' qizli bo'lib, unib, o'sib borgan yerdan baxt topib, nasib bo'lsa xudo xudoylar ham shularning baxtiga borlig'iga quvonib yashasin. Hech yomonligini ko'rmasin, oyog'iga tosh tegmasin, ko'ziga yosh tegmasin. Xudo xudochiligi ham 1000 yillik bo'lsin, yoshlar qo'sha qarisin. Amin. Amin. Kelsin. Aklım bir şey indi. Ne chapan? Chapanni ilib qo'yadi, o'ziga beramiz. To'xta. To'rkan qani? Qani endi ko'tarib kirgizib qo'ying. Ko'taring. Aha. Ochinglar eshiklar. Aşk bu kudrete duş gelen adım. Dayanıp bilmem uma hiç sadım. Aşk Allah kudretim uma düşündüm. Aşk bütünlüğün ütküttü men dünyamı. Yaşamakta yok indi mani. Ol men bagtym söydüm men ol yari. Asmana kaya mendeş, yüreği yüreğime sırdaş. Yanımda ol sen hemişe, bolsak biz ömürlük yoldaş. Uçalı asmana salim. Mana ana kelinga berildi, hammasiga berildimi? Tamam, bo'ldi. Ya. Blood red, I was dressing late. You had me singing for you. Your touch was all I ever craved. Anything I do for you. But you fucked up, I called it, you weren't even honest. I gave you myself and you did it regardless. My head's a mess. All the moments you saw them, you didn't deserve them. I wanted the best, but your best wasn't worth it. Oh, I'm a mess. Damat biraz gelin gör. Buyurun. Yarın aytayapsizlar, uylar bo'lsin yor. Men tashlabam xonadonidan to'ylar bo'lsin yor yor. Biz bundoq deb azizlar, non o'shating yor yor. O'sha kelin poyiga gul to'shating yor yor. Hurmatli aziz mehmonlar, o'zimizning urf-odatlarimizga ko'ra kelin salom aytamiz. Marhamat. Qaynonasi sizga salom yor yor. Qabul aylang qaynonasi sizga salom yor yor. Tomga bosgan pichandek, gap so'zlari chechandek. Kelin salom qiladi, ibo bilan ekiladi. Qabul aylang hamma boshilar sizga salom yor yor. Oshga solgan ilikdek, qosh ko'zlari pilikdek. Kelin salom qiladi, ibo bilan ekiladi. Qabul aylang xola poshalar sizga salom yor yor. Qabul aylang xola poshalar sizga salom yor yor. Atlas ko'ylak kiyganlar, yugurib xizmat qilganlar. Kelin salom qiladi, ibo bilan ekiladi. Qabul aylang ovsinlari sizga salom yor yor. Qabul aylang ovsinjonlar sizga salom yor yor. Kelin salomlar muborak bo'lsin. Bozorma bozor yugurgan, kelinga sarpa qidirgan. Kelin salom qiladi, ibo bilan ekiladi. Qabul aylang qaynasingillari sizga salom yor yor. Qabul aylang opajonlari sizga salom yor yor. Mehmon kelsa xush degan, mehmonxona bo'sh degan. Kelin salom qiladi, ibo bilan ekiladi. Qabul aylang amakijonlar sizga salom yor yor. Qabul aylang tog'ajonlari sizga salom yor yor. Beqasam kunlar yarashgan, kuyovlikni talashgan. Kelin salom qiladi, ibo bilan ekiladi. Qabul aylang mullakalari sizga salom yor yor. Qabul aylang ukajonlari sizga salom yor yor. Yigitlarning sardori, kelin bola xaridori. Kelin salom qiladi, ibo bilan ekiladi. Qabul aylang kuyov tura sizga salom yor yor. Yor muborak kuyov tura sizga salom yor yor. Past devordan qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Kelin salom qiladi, ibo bilan ekiladi. Qabul aylang qo'shnijonlar sizga salom yor yor. Qabul aylang qo'shnilari sizga salom yor yor. O'chog'ida kuli yo'q, yuragida kiri yo'q. Kelin salom qiladi, ibo bilan ekiladi. Qabul aylang o'rtada turgan sizga salom yor yor. Qabul aylang o'rtada turgan sizga salom yor yor. Bo'ynimdagi marjonim uzildi, ado bo'ldi. Shuning bilan taroyi kelin salom tamom bo'ldi. Kelin salom qiladi, ibo bilan ekiladi. Qabul aylang mehmonjonlar sizga salom yor yor. Qabul aylang o'tirganlar sizga salom yor. Ko'taring ko'taring deganda bardam bo'ling yor yor. Ko'taring ko'taring deganda bardam bo'ling yor yor. Kuyov bola kelin bilan baxtli bo'ling yor yor. Kuyov bola kelin bilan taxtli bo'ling yor yor. Kelin salom qiladi, ibo bilan ekiladi. Qabul aylang bo'lsin. Qani kuyovto'ra, kelinoyimiz kuyovto'raga 3 marta ta'zim beramiz. Kuyov esa kelinimizning oydin ko'zlarini ochib qo'yishlarini so'rab qolamiz. San'atkorlardan soz bo'lib tursa, ola nur ustiga nur bo'lar edi. Baxtli bo'lingizlar, baxtli bo'lingizlar, o'zlaringizdan o'lib o'zingizlar shirin shakar farzandlarning onasi, otasi bo'lingizlar. Sizlardan tug'ilgan farzandlar inson bo'lsin, insonlar ichida inson parvari bo'lsinlar. Hurmatli aziz mehmonlar, xush kelibsizlar, qadamlarga xasorat deymiz. Mana bugun Ismonqul akamiz, Mendosh yangamiz oilasida katta to'y, katta tantana. Avvalambor Ismonqulovlar oilasiga to'y ahliga to'ylar muborak bo'lsin. Shu xonadondan shirindan shakar farzandlari Elmurodjon, uning umr yo'ldoshlari Guloyim oilarining bugungi baxt to'yi bilan to'yimizga tashrif buyurgan mehmon, mezbon san'atkorlar nomidan yoshlarimizni qizg'in, samimiy tabriklaymiz. Tabriklamak bilan avvalambor sog'lik, salomatlik, kelgusi ishlarida kattadan katta muvaffaqiyatlar tilaymiz. Ilohim yuzlaringizdan kulgu, lablaringizdan tabassum, ko'zlaringizdan nur ketmasin, bellaringizdan quvvat ketmasin. Qalblarda hech qachon g'am bo'lmasin, ko'zlarda nam bo'lmasin. Ko'zlarda nam bo'lmasin. Bugun esa yoshlarimizning davrasini ochib bermak uchun ilk bora tabrik so'z navbati Amir tag'asidan eshitamiz. Taroziga tosh bo'lgan, qarindoshlar qosh bo'lgan, to'yni boshlash sizdan degan, to'yni ochish bizdan degan, kelin tanlamoq sizdan degan, xarajati bizdan degan Amir tog'asi, to'ylar muborak bo'lsin. Xush kelibsiz. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar, xush kelibsiz. Bugun mana shu bugun akşamımızın sababkarları Elmurod Jiyan va umrli yo'ldoshi kelinimiz Guloyim xonlarning nikoh kechasida o'tiribmiz. Bu ikki yoshga uzoq umr, jon sog'lik, kelgusi hayotida ulkan umrlar, ulkan zafarlar tilaymiz. Jonlari sog', umrlari uzoq bo'lsin, uvoli chuvoli bo'lsin, nasib bo'lsa nima niyat bo'lsa niyatlariga yetsin. Mana shu yerda tug'ib kelgan og'ayni qarindoshlar hammalaringizga jon sog'lik, uzoq umr tilayman. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Mana shu Turkmanistandan izlab turgan og'ayni qarindoshlarga, mana shu kelin kuyov nomidan, shu salonda o'tirgan og'ayni qarindosh nomidan salom deb qolamiz. Mana bugun oqshomgi to'y nikoh kechamizni ochiq deb e'lon qilamiz. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kelinoyimizdan bir narsa uzr tilaymizki, kuyovto'ramizning oshna do'stlariga salom beramiz ekan. San'atkorlar chur qilamiz, kuyovto'raning oshnalariga kelin salom beramiz. Qani, ketdik san'atkorlar. Tamam. Saçını qiyshiq taragan, yugurib 3 kun xizmat qilganlar, kuyovto'raning oshna do'stlari, kuyov jo'ralar, salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang kuyovto'raning oshna do'stlari, sizga salom yor yor, salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Ha. Kuyovto'raning jo'ra do'stlari, marhamat, kelin salomni qabul qilamiz. Do'stlar davrasiga o'zlariga atalgan birinchi valsga davramizga taklif qilamiz. Marhamat san'atkorlar. Silent, I can wait here silent, working up a storm inside my head. Nothing, I just do it for nothing, so I fell for everything you said. Hear the rumble in my voice. Silent, I can wait here silent, gotta make a change and make some noise. Undo my undo my I know that I am over you. At last, I know what I should do. Undo my so I fell for everything you said. Hear the rumble in my voice. Silent, I can wait here silent. Gotta make a change and make some noise. Yuvoshroq. Undo myself. Undo what hurts so bad. Undo my pain. Gonna get out through the rain. I know that I am over you. At last, I know what I should do. Undo island, working up a storm inside my head. Nothing, I just do it for nothing. So I fell for everything you said. Hear the rumble in my voice. Silent, I can wait here silent. Gotta make a change and make some noise. Undo myself. Undo what hurts so bad. Undo my pain. Gonna get out through the rain. I know that I am over you. At last, I know what I should do. Sog' bo'ling, salomat bo'ling o'zlari. Kelin kuyovlarimizning o'zlarining bezatilgan o'rinlariga o'tirishga ijozat beramiz. San'atkorlar joy bo'lamiz. Ona to'ldirsin to'yning ovozi. To'rt tarafga ketsin kuyning ovozi. Bulutlar ostida yo'ldosh bo'lsin, to'y bo'lsin, to'ylaringiz muborak. Tilagimiz Allohdan kalomat bo'lsin. Barcha barchamizga adolat bo'lsin. Murabbat bog'ida ijozat bo'lsin, to'y bo'lsin, to'ylaringiz muborak. Bugungi kelin kuyovlarimiz doimo sog' salomat bo'lsin. Hurmatli aziz mehmonlar, kirib kelayotgan 8-mart Xalqaro Zenonlar kuni bilan, xotin-qizlar bayrami bilan barchalaringizni tabriklaymiz. Yanada kirib kelayotgan tabiatimizga va dinimizga ko'ra Ramazon Oyi bilan barchalaringizni qizg'in va samimiy tabriklaymiz. Barchalaringizga Ramazon oylaringiz qutlug' muborak bo'lsin. To'yga kelgan aziz mehmonlar, sizlar esa dasturxonimizga qo'yilgan noz ne'matlardan yeb ichib, o'yin kulgimizga do'stlar davrasiga chorlab qolamiz. Sizlarga esa yaqinda ishtaha deymiz, qadamlarga hasonat deymiz. Bugun navbatni san'atkorlarga beramiz. Bugun elimizda taniqli xonanda, siz suygan, siz sog'ingan san'atkor, o'zining uslubi bilan tanilgan san'atkor Lazizjon Shohulov ansamblida yonida jo'r bo'ladi Selvi Annayeva qizimiz. Qolaversa mana men bugun sizlarning xizmatlaringizda video telekamerada do'stlarimizga biroz qiyin bo'lar, qiyin bo'lsa ham bularning qilgan tasviri bir umrlik esdalik qolar. Shuning bilan navbatni xush ovoz san'atkorlarga beramiz. Siz aziz mehmonlarga esa yoqimli ishtaha tilaymiz. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi mehri boshqacha. To'lsa hamki hatto 90-100 yoshgacha. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab. Kecha-yu kunduz Xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Odamda martaba, obro'y bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Ona bor dunyoda hayot o'zgacha. Onangiz umriga umr tilayman. Ularga ming bora ta'zim qilaman. Shu she'rimni xususan ham butun onalarga deb adablab o'qiyman. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Ona bor dunyoda hayot o'zgacha. Navbatni esa xush ovoz san'atkorlarga beramiz. Siz aziz mehmonlarimizni esa keng davramizga raqsga taklif qilamiz. To'yimizda bu oqshom kuy qo'shiqlar yayraydi. Mehmonlarni qilib shod, yosh xonanda kuylaydi. O'z sevgisini ish yo'lida kezardi. Bu muhabbat kuychisi Lazizjon Shamilov kuylaydi. Men aşık Oldu aşık Bir bakanla Allah kuşu Düğün bu başı Düğün bu başı Edirdim verdi sözüm Yürüdümden çıkmadı yandan kara güldürüm Kara güldürüm Sevgimiz bizim Tarihlara altın tahtlar. ketgali keldim. Kutganmiding to'g'risini ayt, joningga jon berishlarimni. Ishonmasang oynadan qara, oftobda kelishlarimni. Qo'llarimda qaynoq yuragim, san tomonga tipirlamoqda. Qo'shnilardan uyalma jonim, sevarkan deb pichirlamoqda. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Ey qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni. Gullar to'shab sayoq otardim, seni xursand qilmoqlik uchun zo'r narsalar o'ylab topardim. Chiqa qolsang bir aylanardik anhor bo'yi yo'lchalarini, yaxshilab tanishtirardim eski shahar ko'chalarini. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgali keldim. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgali keldim. Bag'da gul, yomon ketdi dildir. Mani yarim bag'da gul, terib yurar tog'da gul. Yurishi bag'da gul, yomon ketdi dildir. Sevdim seni shunchalik qizlarning arasida, aytilgan gaplarimni mana bir qarasinda. Sevdim seni shunchalik qizlarning arasida, aytilgan gaplarimni mana bir qarasinda. Mani yarim bag'da gul, terib yurar dog'da gul. Yurishi bag'da gul, yomon ketdi dildir. Mani yarim bag'da gul, terib yurar dog'da gul. Yurishi bag'da gul, yomon ketdi dildir. Mani yarim bir danadir bir dana. Mani yarim bag'da gul, terib yurar dog'da gul. Yurishi bag'da gul, yomon ketdi dildir. Mani yarim bag'da gul, terib yurar dog'da gul. Yurishi bag'da gul, yomon ketdi dildir. Mani yarim bag'da gul, terib yurar dog'da gul. Yurishi bag'da gul, yomon ketdi dildir. Mani yarim bag'da gul, terib yurar dog'da gul. Yurishi bag'da gul, yomon ketdi dildir. Osmon onam o'ynasin, jonimga jon mehribon onam o'ynasin. Ko'nglimni qilib osmon onam o'ynasin. Anbari, qaysi makon sarvari, Firuzani, Qutbuzani, qaysi karam bari, Sarvanga bo'lib, sarvanga bari, O'zing sog'in qolma, ketma izimdan nari, Kimni sevar seni sevaman bari, Manadir mama, manadir mama, manadir mama, manadir mama. Salam Türkmenin kızları, salam Asiya kızları, param daraylarım, salam Lebap'ın kızları. Ayam ayam disco, ayam ayam disco, ayam ayam disco, ayam ayam. Laziz, я очень простой, музыкант, я очень крутой. Народ нравится тут и со мной, зажигаю музыка очень крутой. Айям, айям, диско, айям, айям, диско, айям, айям, диско, айям, диско. Assalam Hadi Surxon, Navoiy, Buxoro, Namangan, aylanib o'yna, o'rgilib o'yna, sizlarga kuylar. Bulbul bo'lamiz akkada, Namangandagi qo'shiqchi yakkada. O'ynang do'stlar, yigit va qizlar, chakkada turmang chekkada. Ayam ayam disco, ayam ayam disco, ayam ayam disco, ayam disco. Hany ine geçiň, Ýürekleri açyň, Pikire batyp, Gürletmedi içiň, Içiň dansa geçiň, Duýgulaşyn beden hem saçyň, Öýde soňky gaýgylaryna çyn, Size berde diýmez içiň gaçyň, Hany boş bolsa bizden çaýhana, Bu çaýhana däl takhana, Bergili sagamyň rahmana, Ogluň bir aýtmana, Bir güljek bol, ata durjak bol, Bu bolsun bu jok bol, Kesilip aýna aljak bol, Senem edil hemme ýaly boljak bol, Ene şeýdip, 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 Ene ene şeýdip, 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 Ene ene şeýdip, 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 Ene ene şeýdip, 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 Ene sadece lok bereket, Hany gelip oňa hereket et, Hany ýok mentalite, Dimolar bedeniňi titret, Durmuşlygy ýa uzaklygyna bile gaýtala, Yeah, yeah, her derine sokar, sen gaýtala, Yeah, şeýdip, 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 Ony ýene şeýdip, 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 Ony ýene şeýdip, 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 Ony ýene şeýdip, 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 şeýdip. Hani yaşlarımın o şovani. Bana şalakana ketti. Güley romanına katıla katıla, sözüne geçiremedik ayna. Güley romanına katıla katıla, sözüne geçiremedik ayna. Daha niye vermedim özünü bayıldım. Ulan sen de gelme etmiyorsun. Ulan Allah bir götürür. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Güley romanına takılan. Görüşse her ayda, ya olmasa toyda, Esremizde şartlanıp, birgeleşip kıyda, Bizlerden uzakta, Rossiya kazakta, Sağolsun yürgen dostlar, Avstraliyada. Görüşse her ayda, ya olmasa toyda, Esremizde şartlanıp, birgeleşip kıyda, Bizlerden uzakta, Rossiya kazakta, Sağolsun yürgen dostlar, Avstraliyada. Jo'ralarim bor, mana jo'ralarim bor, Har yanımda har doim jo'ralarim bor. To'ylarimda yonda, har doim har onda, Yaxshi yomon kunda jo'ralarim bor, mana jo'ralarim bor, jo'ralarim bor. Har yanımda har doim jo'ralarim bor. To'ylarimda yonda, har doim har onda, Yaxshi yomon kunda jo'ralarim bor. Dillerim benim, dillerim benim bayram. Canıma Dillerim benim, dillerim. Bugun to'y egalaridan chiroyli super prizlar davramizga kelib tushdi, aziz do'stlar. Bu prizlarni esa o'z egalari tomon yo'llab qo'yamiz. Bugun davramizda chiroyli o'ynab raqslari bilan davramizni qizdirib turgan opalarimiz, singillarimiz, jiyanlarimizni davramizga prizga taklif qilamiz, aziz do'stlar. Matluba jiyanini, Dildora ukasini, Gavhar chechasi, Oydulla xolasi, Farahat bo'lasi, Sabrina chechasi, Alish tog'asi, Uljamol jiyani, Bahrom tog'asi, Gulnora chechasi, Islom Xolmurod To'yli O'tkir, sizlarni prizga taklif qilamiz. San'atkorlarni soz bo'lib tursin, prizlarni topshirib qo'yamiz. Qani ketdik, peshanalari tutilgan marhamat davramizga. Qani yordamchilar, marhamat. Sabrina, Alisher, Sabina, Bahram, Gulnora, Islam, Xalqura, To'yla. Bugun hurmatli aziz do'stlar, prizlarimiz ko'p. Po'lat akamizni Bayram, Go'zal, Salomat tog'asining qizi, O'ktam bo'lasi, Zafar Arslan akasi, Behruz ukasi, Nigora kelini, Ro'zagul, Ro'zigul, Umid oshnasi, O'g'ilshod opasi hamda Çarşı akasi, Gülsahat chechasi, Shavkat akasi, Oltin chechasi, Ruhiya chechasi, Gulmira ammasi, Jahan ammasi, Feruza bo'lasi, Merdan O'tkir ukalarimizni davramizga prizga taklif qilamiz. San'atkorlar soz bo'lib tursin. Toshpo'lat, Bayram, Go'zal, San'atmurod, O'ktam, Zafar, Arslan, Behruz, Nigora, Ro'zigul, Umid, O'g'ilsha, Charshi akasi, Guliston chechasi, Shavkat akasi, Oltin chechasi, Ruhiya, Gulmira, Ceyhan, Firoza. Hey! Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'lingizlar. Kechamiz davom etadi. Bugun kelinoyimizning do'stlari, dugonalari o'zlarining tayyorlagan super sovg'alari bor ekan. Evli mutluluk degan diplom mingan ayyomini san'atkorlarning sozi bilan do'stlarini davramizga taklif qilamiz. Do'stlari, dugonalari, marhamat, evli mutluluk. San'atkorlar jur bo'lamiz. Kelinoyimizning ammasi va tog'alarini, singillarni so'z navbati uchun davramizga taklif qilamiz. Ammalari, tog'alari davramizda bo'lsa, marhamat. Popilin choyining shammasi, aylansinda ammasi. Bu ilk quyoshni tabriklaydi kelinoyimizning ammasi. Amma keldi, hamma keldi. Marhamat, ammalar, keltirmasdan davramizga. Demak, ammalari yo'q ekan. Keling. Oltin chiziklarda kelgan, masalada kelgan, degan to'y, degan katta tantana. Marhamat, so'z navbati uchun. Qani san'atkorlar jur bo'lamiz, tog'alar, ammalar, singillar hurmatina muzika. otasi bo'lingizlar. Ilohim sizlarga ko'z tegmasin. Oldimizda 2024-yilda farzandlar to'ylariga kelmak sizni bizga nasib va ro'za aylasin. Bugun kechamizga tashrif buyurgan O'zbekistondan kelgan Eshon bobomiz, davramizga tashrif buyurgan Eshon bobosidan so'z navbatini eshitamiz. Eshon bobo, marhamat, davramizga taklif qilamiz. Marhamat, davramizga Eshon bobomiz kirib kelyapti. Aziz do'stlarim, Eshon bobo xush kelibsiz. Xodimlarga xizonat deymiz. To'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun Bozorliklar xonadonida katta to'y sababchilari bo'lgan kelin kuyovlarga baxt omad tilaymiz. Alloh taolo mana shu yoshlarimizga kelayotgan har xil ofatlarga to'ylardan o'zi asrasin. To'ylari to'yga ulashib ketaversin. Duoya qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh yurtlarimizda ham tinch va obod qilsin. El yurtlarga kelayotgan har xil ofat-oqibatlardan, har xil balo-qazonlardan o'zi asrasin. Mana shu to'y bo'layotgan yoshlarimizga qo'shiq qilsin, baxtli, saodatli bo'lsin, serfarzand, serdavlat bo'lsin. Alloh taolo mana shu yoshlarimizga nasib qilsa, ko'zlarini quvontiradigan aqlli, hushli, chiroyli farzandlar ato qilsin. To'ylari to'yga ulashib ketaversin. Mana shu yerda duoda qo'l ko'tarib turganlarni ham Alloh taolodan dilida, qalbida nimaiki yaxshi niyatlari bo'lsa, niyatlariga yetib bersin. Nasib qilsin mana shu kelin kuyovlar ham Turkmanistonning eng yaxshi bir oilalaridan biri bo'lsin. El ko'rib, o'rnak oladigan bir oilalardan biri bo'lsin. To'ylari to'yga ulashib ketaversin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azaban. Rahmat, sog'lik Eshon bobomiz. Ha, duoingiz yoshlarga tegsin deymiz. Ilohim xalqimiz baxtiga, elimiz baxtiga sog' omon bo'ling. Kelin kuyovlarimizni esa davramizga taklif qilamiz. O'zlariga bezatilgan shirinlik tortini kesishga ijozat beramiz. San'atkorlar jo'r bo'lamiz, davramizga pastani keltiringizlar. Do'stlari Dildora Chinora so'z navbati uchun edi. Dildona, marhamat davramizga. Bugun to'yimizga Behruz akasidan 100 TL davramizga yaxshi o'yinchilar uchun prizga kelib tushdi. Turkmanistondan Azat akasi ham 100 TL davramizga prizga tayladi. Marhamat. Duayım Elmaran Balatlıoğlu'nun size hemişe dünyadaki bu bahtı maşgalığın biri bolup yaşamanızı arzu ediyorum. Dostlarının ardından tayarlanan küçücük sağladığımız boşum arzu ediyorum. Duayım Elmaran Balatlı babam. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. San'atkorlar jo'r bo'lamiz, sovg'alarni topshirib qo'yamiz. San'atkorlarning so'zi ila marhamat. Kelin-kuyovlarimizni davramiz o'rtasiga taklif qilamiz. O'zlarining bezatilgan shirinlik tortini kesishga ijozat beramiz. Tamam. Begona düğün salonu xodimlari davramizga pastani keltiringizlar. Kelinkalarimizni davramiz o'rtasiga taklif qilamiz. Kechamizni davom etadi aziz do'stlar. Davramizga Sironomi eshik düğün saloni xodimlari davramizga pastani keltiryapti aziz do'stlar. Barchamiz guldiroz konsertlar bilan yoshlarimizni unashtirib qo'yamiz. Farzandingga tortiqdir jonim. Nonga to'lsin ol dasturxoning. Yaxshi niyat bilan qilgan mehnating boshi to'ydan chiqmasin elim. Ayollarning mehri vafoda, hur qizlaring ipa hayoli, to'ying o'tsin bir shuq navoli, boshi to'ydan chiqmasin elim. Ayollarning mehri vafoda, hur qizlaring ipa hayoli, to'ying o'tsin bir shuq navoli, boshi to'ydan chiqmasin elim. Qizi yo'qda bir go'zal qiz ber, o'g'li yo'qda qalovchi iz ber, ber tangrim ber, bir yuzikka ko'z ber, boshing to'ydan chiqmasin elim. Arupcha xurishli kapalak bilan, kelra qizga tush kapalak bilan, yashasang yasha boqan jon xalak bilan, umr asli bir kundir, o'sha kun bugundir. Ertani o'ylamoq sen uchun emas, jazoni qo'llamoq sen uchun emas, o'tganga yig'lamoq sen uchun emas, umr asli bir kundir, o'sha kun bugundir. Yoshlarimiz baxtli, taxtli bo'lingizlar, o'zlaringizdan unib o'singizlar. Shirin shakar farzandlarning onasi, otasi bo'lingizlar. Sizlardan tug'ilgan farzandlar inson bo'lsin, insonlar ichida inson barbar bo'lsinlar. Hayotingiz shunaqa shirinlik tort kabi abadiy bo'lsin. Bugun esa kuyovto'ramizning yangalaridan Sevara yangasini so'z navbatiga taklif qilamiz. Bugun nishon yuzuklari bor ekan Sevara yangasi, marhamat, so'z navbati uchun sizni davramizga taklif qilamiz. Birinchi shampanskalarni ochamiz. Ha? Shampanskalarni ochamiz va nishon yuzugini topshiramiz davramizga. Beriga chiqma, beriga chiqma, kamera bor. Qani kelinkalarimizning shampanskalar ochilyapti. Barchamiz yurg'ilamiz oshna do'stlar. Osmonni to'ldirsin to'yning ovozi. To'rt tarafga ketsin kuyning ovozi. Bulutlar ostida guldiroz bo'lsin, to'y bo'lsin, to'ylaringiz muborak. Tilagimiz Allohdan karomat bo'lsin. Barcha barchamizga adolat bo'lsin. Murabbat bog'ida ijozat bo'lsin, to'y bo'lsin, to'ylaringiz muborak. Kelinkalarimiz doimo sog' salomat bo'lsin. Kechamiz davom etadi. Davramizga Elavon akasini, Sevara yangasini davramizga so'z navbati uchun nishonli yuzuklari bor ekan. Qani sevidiylar, oshna do'stlardan bir niyat bo'lsin. Qani tasvirga olyapti oshna do'stlar, marhamat. Elmar. Bagtly aýlandyralım. Gorka! Baba baba, qaytadan. Gorka! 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 Rahmat hisobini shampanskilarni ko'taramiz. Rahmat. Elaman akasi, Sevara yengasi so'z navbati uchun marhamat. Nishon yuzuklari bor ekan, davramizga keltiringizlar. Yengasi, akasi, marhamat davramizga. Xush kelibsizlar. Qadamlarga xizonat deymiz. To'ylar muborak bo'lsin. Yo'q, men Kolay bağımlı oldu. Ailemizin de küçücük oğlumuz var. Rahmat, san'atkorlar uchun qolamiz. Nishon yuzuklarni topshiryapti. Dunyo telekanalida xizmatdagilar marhamat tasvirga olamiz. Baxtli bo'lingizlar, taxtli bo'lingizlar. Shirin shakar farzandlarning onasi, otasi bo'lingizlar. Gul bolalarni gullar o'psin labingdan. To'ti qushlar safo olsin tilingdan. O'rgilayin kuyovlik mansabingdan, kuyovlik mansabingga havas qilaman. O'zi ko'plarni past qilaman. Xudo xolasa, farzandlar to'ylarida ham Lazizjon Shomilov sizning xizmatingizda tursin deymiz. Kuyovjo'ralar, davrani kengroq oling, kelinlarimizni do'stlar davrasiga, valsga taklif qilamiz. Birinchi valsimiz kelin ko'zlarimiz uchun. Ikkinchi vals oshna do'stlari, sinfdoshlar hurmatiga. Marhamat san'atkorlar. Now I'm Teatrimizning oshna do'stlari, armeyskilarni davramizga valsni taklif qilamiz. Marhamat! искал тебя. Давай выходи за меня. Qo'shlar arman, chimri soching dostani, Bunda jonim kerakmi, bir va'dani olgani. Ey qo'shlar arman, chimri soching dostani, Bunda jonim kerakmi, bir va'dani olgani. Bitta jonim kerakmi, bir va'dangni olgani. Ko'zlaringga gul sochay, faqat senga sirmachay. Seni bizdan ayrilsam, jonimga otay. Ko'zlaringga gul sochay, faqat senga sirmachay. Seni bizdan ayrilsam. Sarson bo'ldim ko'changda, seni oysiz kechangda. Sarson bo'ldim ko'changda, seni oysiz kechangda. Sir borib kulganing, bari yolg'on ekanda. Menga qarab kulganing, bari yolg'on ekanda. Menga qarab kulganing, bari yolg'on ekanda. Ey qoshlar arman, ko'ngling topsani, Charli bilan rozi bo'l, Sayliga borgani. Ey qoshlar arman, ko'ngling topsani, Charli bilan rozi bo'l, Sayliga borgani. Charli bilan. Davralarni ko'rday boting, o'zimni Gönlümü geçiremedim kaynağı. San'atkorlar jo'r bo'lamiz. Kelinoyimizning do'stlari, marhamat, chechakni keltiringizlar. Vaqtimiz 10 daqiqa o'tib ketdi. Marhamat, san'atkorlar, jo'r bo'lamiz. Keltiring. Kechamiz davom etamiz. Marhamat. Çek çek. Davom etamiz. Hurmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. To'yga kelgan aziz mehmonlar, shuning bilan to'yimiz o'z nihoyasiga yetib bordi. Yoshlarimizga chiroyli qilib duo bermak uchun bobolari, tog'alari davramizda bo'lsin. Marhamat, yana Amir tog'asidan duo eshitamiz. Amir tog'asi davramizda bo'lsa, marhamat. Amir tog'asi, marhamat davramizga, yoshlarimizga chiroyli qilib bir duo berib, davrasini yopib berish yana sizning ustingizga yuklandi, marhamat Amir tog'asi. Rahmat. Hammalaringizga rahmat. To'y yaxshi o'tdi. Mana shu yerda xizmat qilayotgan diktor akamizga, san'atkorlarimizga ellarına, dillarına sog'lik, jonlari sog', umrlari uzoq bo'lsin. To'ylarda qaytsin ilohim. Mana shu yerda xizmat qilgan hammalaringizga rahmat, mehmonlar jonlari sog' bo'lsin. Mana shu kelin kuyovlarimizga duo beray. Amin. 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 Allah Xudo qo'llasin, jigit kunlari yer ko'rvatin, aziz avliyolar qo'llasin. Payg'ambarlarimiz ruhlari, ota-bobolarimiz ruhlari qo'llasin, jonlari sog', umrlari uzoq bo'lsin. Qo'sha qarasin, Xudodan nima niyatlari bo'lsa, niyatlariga yetib, sog' salomat o'ynab, kulib, o'ynab o'ssin nasib bo'lsa. Amin. Amin. Allohu akbar degan do'stlarimizning qo'llari dard ko'rmasin, oilasida to'y tantana bo'lsin. Qani kelinoyimizning gullari bor ekan, gul ota munosibiga to'xtab o'tamiz. Qani kelinoyimiz Shuning bilan hurmatli aziz mehmonlar, men sizlar bilan xayrlashar ekanman. Kechangiz ibratli bo'lsin. Aziz yoshlarimizning kechasi ibratli bo'lsin. Xayrli oqshomlar diliyorum. Sog' bo'ling. Oldu mu usta? Qani bir juft qo'shiqdan so'ng kelin-kuyovlarimizni oltin ostonasiga yor-yorlar bilan kuzatib qo'yamiz. Mana Marhamat, mana shu yerda kuyovning oshnalari uchun bitta rap qo'shiq qani ketdik, davom etamiz. Sog' bo'ling. Marhamat sizlar uchun. Marhamat, yoshlarimizni kuzatib qo'yamiz. Marhamat, yoshlarimizni kuzatib qo'yamiz. Qani ketdik. Yor-yorlar sadosi ostida baxshi bo'lingiz. Marhamat sizlar uchun. Qani kuzatib qo'yamiz. Qani ketdik. Say you love me. Baby, you don't have to say a word. I know what you want from me for sure. Someone who can leave you wanting more. Someone who can make you feel adored. A lover who can always read your mind. Someone who will listen all the time. Relationship that's still strong, never makes you feel alone. So say you love me, say you love me, say you love me, say you love me. So say you love me, say you love me, say you love me, say you love me. Take me someplace no one else has been. Show me things that they ain't ever seen. Tell me why you left it so damn long. To finally show that side of you to me. Come to me. Anything you're asking I can be. Make it clear. Just looking at what you've done to me. Girl, I feel I have given all I have. I don't ever want it back. Now's your chance to tell me that. So say you love me. Say you love me. Say you love me, say you love me. So say you love me, say you love me, say you love me, say you love me. And I just can't help and explain. I just can't help and explain.